Ajrat ikkalasini. Ha. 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 Birodarim aziz, azizlar. Azizlar. Ey, chempionli chempionlari chiqyapti mana o'rtaga. Qahhor polvonlari xalqqa qarating. Qahhor polvonni qo'lidagi Absalom polvon. Absalom polvon chempion. Narigi O'zbekistonlik kim? Bo'ri polvon. Ikkalasini o'rtasiga bir serka, bir palas, bir to'pli adyol, usti 200 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. Sho'rga oldiring. Chempionli chempionlari Absalomni ko'z o'ngida ko'rasiz. Aha. Hokimni o'rniga olib borgin. Eng katta polvonlar, nachalnik Melisat o'rniga olib bor ko'rsin. Chempion, chempionli chempionlar ikkalasi ham. Hayda yozib o'tib. Davlatjon. Behruz bilan Temurda olib. Ana shu chempionni olib kel Davlatjon. Ya ha, to'g'ri. Shoshmang, shoshmang. Qahhor Tashi mana shu Abdumitalda og'ayinlari Qahhor domla. Qahhor domladan 200 so'mga ketishdi. Halol Absalom polvon yetibdi. Rahmat Qahhorjon. Rahmat. Sizga ham rahmat bobom. Yiqima solimini beringlar, Absalom solimini. Absalom bitta. Absalom solimini ber Abdumital Erkin. Absalom solim. Absalom beqaki. Absalom beqaki qo'lingga olib qo'yay bolajonim. Birodar aziz. Aziz Farah, birodar, chempion barakallah. Barakallah, bering solimini. Ha. Qani bir shakar o'taydi. O Fayzilla aka. O Fayzilla aka nimaga aralashaverasiz? Va ko'p farq bizni ishimizda. Ha, yasha, yasha. Bosh katta oldirdi. Ha, biz Sardor olib bolajonim. Ey, tez solimni beringlar. Azizlar, mana Sardorni quloq solib. Qiychuv bor, qiychuv qilma. Elchilar. Menga qaranglar. Meni oldimdagilar. Qiychuv qilma, jim bo'l. Gapirmay tur. Ayoldan Egamberdiyevlar sulolasi. Egamberdiyevlar sulolasi haqiqiy chempionlar sulolasidan. Haqiqiy chempionlar. Bitta gap. Men lishni davlat yo'q hisobda. Yoz. Bir palas, bir to'pli adyal, usti 100 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. Oldim. Nima davlat nima gap bo'lyapti? Davlat nima deydi? Or bersin. Or. Menga qara. Ey, birosa qilasan, orqang, yelkang tegmasa hisob. Agar bir yelkang ham tegsa bekor. Davlat, lishni qarab turasan. Bir palas, bir to'plida adyal 100 ming so'm pul. Gapir. Isroil polvon Sirdaryo. Ashraf polvon Sarobi. Tak, bir to'pli adyal 50 ming so'm, 50 somon. 50 somon bir to'pli adyal. Abdulmutal bering. Ey, o'rtadagi sudyalar. Xafa bo'lmanglar, ishlaringni amalga oshira olmayapsizlar. Kim meni oldimga yetalab kelgan odam tepasida tursa qimirlamay. Boshqa qo'shmasin shuni. Ey, o'rta bardak bo'lib ketyapti. Qanday gap? Orzuqul qudasidan 100 so'm keldi, rahmat. Qara, erkin gapir. Sunnatullo Chorvoq, Pahlavon Oybarik. Ha. Pahlavon Oybarik. Ha, bir to'pli mana bu adyaldan usti 50 so'm. Murodjon polvon Chashmazordan, Amriddin polvon Chorvoqdan. Bir gilam 100 ming, 100 so'm. Muhammad Farg'ona buni nechinchi kurash mana shu bo'ladi? 4-5 kurashi bo'ldi. Ikkinchi kurash. Bir palas yozinglar. Bir palas usti 50 so'm oldi. O'rtalik menga qaranglar. O polvonlar ajramasdan qarab turinglar hamma. Hamma ajramay qarab tur. Bitta haygacha qo'ydi. Kiyib o'tiring endi. Sinizmi? O'tiring endi. Berdiyorim Beqqul ukamiz 50 so'm olib kelib qo'shdi, rahmat. Ermatov Umrondan 50 so'm, rahmat. Absalom. Absalom. Azizlar, quloq solib turing. Quloq solib turing. Qoch. Qoch bu yerdan, ey. Davlatning o'ng qo'lidagi Absalom chempion. Isfaradan. Davron polvon Farg'onadan. Ikkalasiga bir serka, bir palas, bir to'pli adyal. 150 ming pul. Amin. Allohu akbar. O'zbek puli, ha? O'zbek puli bering. Chunki ana o'zbekistonlik borda o'zbek puli bering. Qara, ana shu kurashga qara. Qara, o'rtani boshqa kurash qo'shma. O'rtani 5-6 ta oshiq qo'shma. Davlat o'rtaga qara, 5-6 ta boshqa qo'shma. Va alaykum assalom. Davlat polvon. Umringiz uzoq bo'lsin. Safarali jiyandan Oroldan O'roqli. Sovxoz bo'ldi. Safarali jiyandan. Ha. O'zingiz Safarali jiyanidan mana shu oqsoqolimiz Yangiyer sovxozi, Yangiyer Xovos rayonidan 300 ming pul olib kelib qo'shyapti. Amin. Yuzingiz yorug' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Hali yosh ko'rinasiz, uzoq yashang. Allohu akbar. Salomat bo'ling. Azizlar, bir bu mo'ysabtimiz ismingiz nima edi? Quloq solib turing azizlar. Yelvonga quloq soling. puli. O'g'limga bitta Xudo o'g'il bersa shunday kurash qilib beraman deyapti. Qarab qo'l ochib bitta duo qilaylik. Ilohi amin. Parvardigor shu oqsoqolni niyatiga yetkazsin. Alloh Xudo o'g'liga bitta o'g'il bersin, mana shunday yerga kurash qilsin. Amin. Allohu akbar. Umringiz uzoq bo'lsin. Salomat bo'ling. Botir Qurbon, mana shuni aytingda Botir Qurbonni naq jiyani ekan. Rahmat. Bergan pulingizni men bu yerga bitta oqsoqolga beraman. Duo qiladi. Bu yerga qarang. Abdumutal, o'zing bordag'in ana shu yerda mo'ysafid bor. Mana shular, mana bergan pulini. Yo'ldosh mo'ysafid bor, ha? O Xolqul hoji bor. Yana bir ikkitaga shuni ko'rib bering. Duo qilsin shular O'rol hojiga. Yetmaganini cho'ntakdan qo'shing. Lara bering oppa. Ha. Bektorayev Abduvali hoji birodar do'stimiz, o'qituvchi, domla bir umr ma'rifga o'zini bag'ishlagan Abduvali hojidan 100 so'm kelib tushdi. Umringiz uzoq bo'lsin hoji. Norziyev Zuhriddindan 100 so'm, rahmat. Bering, polvonni solimlarni bering avval. Ha, solimlarni bering. Qoharjonni, quloq solib turing. Polvonni taning. Qoharjonni o'ng qo'lidagi. Sardor polvon. Sirdaryodan. Jahon chempioni. Jahongir Salomov. Ikkalasiga to'ppalas. 50 so'm, 50 ming. Allohu akbar. Qarang, oxirigacha qarang. Hop salom. Hop salom. Haq qolding. Hop salom. Qanding bir hop salom. Ko'p o'zingni qaytaverma. Bu tujilamiz, ko'p o'zingni qaytaverma bolam. Shoshilmang, shoshilmang. Shoshilmang, mavzuratdan chiqarib olishni o'ylang. Mavzuratdan chiqaring. Raddan oling mayli. Bu katta polvonlar bular. Gapir, Elyor. Machadan Murodbek polvon. Qayirmadan Nafil Nasib polvon. Bir to'pli adyal 50 ming so'm. Oldiring. To'pli adyal. Barakallah. Barakallah, barakallah. Bizdan nima ketibdi? Boya o'zi qo'limizga pul olib kelib berdi. Duo qildikmi, yo'qmi? Azizlar, agar qilmagan bo'lsak bitta duo qilaylik. Mana shu Baxtiyor nevrolog kichkina o'g'liga bir Xudo bersa deydi. Bitta kurash qilib berish niyatim bor deyapti. Toshbolat akamizning ukasi Baxtiyor nevrolog. Kichkina o'g'limga Xudo bersa deyapti. Boya pulini ham berib yuborgan, esimizdan chiqdi. Kelinglar, qo'lni ochib bitta duo qilaylik. Bitta shunday kurash qilib bersin. Amin. Xudoyo Xudovonda Baxtiyor do'stim niyatingizga yeting. Katta yig'inlar qilib berish sizga nasib qilsin. Allohu akbar. Bozor Jumayevdan Chashmazordan 50 so'm, rahmat. Himmatingizga balli. G'aybullo hoji O'zbekistondan 100 ming keldi. Rahmat, salomat bo'ling. O'roqli polvon yiqitdimi? Otga ertaga kurash O'roqlida. Ertaga javlon uramiz chempionda. Avval chempionni kurashida ertaga javlon uramiz, Xudo xolasa. Usta Mannon Muquridan 50 so'm, rahmat, himmatingizga balli. Farg'onadan Foyazbek polvon, Sardorni chap qo'lidagi. O'roqlidan Ro'zimbek bir paras. Ertaga kurash, bir paras 100 ming. Amin. Allohu akbar. Qara Sardor o'zing qarab tur bolam. Ягон дига вешаш камтар авчалон ба мебуромад, кураш ганда метаспид. Ана. Дафта сарда. Дафта сарда ку. Дафта сарда. Амон, рост Davlat nima bo'ldi? Temurbek aka, bu Temur norozi bo'ladigan polvon emasda. Men bilaman-da Temurni, u norozi bo'ladigan bola emas. Mana shu mo'ysafid O'roqlidan Omar aka, rahmat, 50 so'm olib kelib beryapti. Rahmat, salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin, oqsoqol. Mana olib qo'ying. Davlatjon nima bo'ldi? Bo'ldi, bitta gap. Bitta gap. Bitta gap. Azizlar, sonimni Behruzga bering. Ha, Temirbek umuman boshqa kurash oladi. Bering sonimni Alovga. Temirbek yiqilgan yo'q, boshqa kurash oladi. Sonimni beringlar. Temirbekka ham solim ber. Yo'q. Hech narsa qilmaydi. Temirbekka bitta gilam ber. Temirga bitta palas ber. Aytganimni qil, Temirga bitta palas ber. Bir, Temurni yana boshqa solamiz. Boshqa solamiz. Boshqa bitta to'g'ri chempionga solaman shuni. Bo'ldi, boshqa mayda kurash olib kelma men oldimga. Mayda kurash olib kelma Davlatjon. Ha, mayli. Shamshod Farg'onadan. So'xrob Mafarajdan bir cho'pli adyal, bir marta ko'ylak, usti 50 ming so'm oldi. Ibrohim polvon Barsiq, Nodirbek O'zbekiston. Nechinchi kurashing? 3-kurashing. Bir palas 50 ming so'm. Qarab o'zing qarab tur. Ajrama. Ajrama. O'zing qarab tur. Mana mo'ysaflarga Abdumutal polvon duosini oldingizmi? Kam bo'lmaysiz, ha? Qani endi mo'ysaf bo'lib qoldi u odamni bir she'rini eshitganimizda. Ama bir normal var ya, marikin yetasbun bad mahallesinde kuş bekan. O bu saat kele çizdi bro oradan. Oğlum vuramaz oğlum. Abdulla Kanoğlu Abdurashiddan. Abdulla Kanoğlu Abdurashid shu Botir bobomning ruhlari o'zini nevaralari. 100 so'm olib kelib qo'shyapti. Rahmat. Rahmat Abdurashid ukaginam. Umringiz uzoq bo'lsin. Azizlar, ey. Bitta yigitni men ko'rmayapman-da. O'ziga o'xshagan chempionlardan sotib qo'ydi. Zaynobiddin chempiondan. Ya shunday deb odamni adashtirmay. Ha, Jo'rayev Xorbaton Hojiboni bolasi. U chempionmi? O'zining ishi bo'yicha. Ha, ana shu Zaynobiddindan 100 so'm kelib tushdi. Rahmat Zaynobiddin uka. Ko'tarib qo'y bolam. Ko'tarib qo'y, ko'tarib. Ehtiyot qil. Hurmat qil bir-biringni. Hurmat qil bir-biringni. Shahriyor polvon Chashmazor Pashshi. Amriddin Chorvoq. Ikkalasiga bir palas 100 so'm. Allohu akbar. Hey, bir Shiravanda bir elga yurtga xizmat qiladigan bir polvonlar avlodidan bir ukamiz bordi, ko'rinmayapti. Said Mirzo. Qayerda ekan shu Said Mirzo o'rtaga tushib kelsin? Said Mirzo. Men shu bolani bir ikki kurashdan beri ko'rmayapman. Said Mirzo. Mana bu yerga sudyalar ustolning oldiga kel. To'ychiyev Said Mirzo ukamiz. Ha, mana bu bolani kim soldi? Mana bu boshda. Davron Farg'ona ushlading. Ha! Aha! Davron! Davron kelaver. Davron! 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 Ya! Kim bilan sen dogovor qildingmi? Ber so'rib Absalomni. Shumi? Salomatlik yaxshi. Said Mirzo ukamiz bilan 50 so'm olib kelyapti. Sinonga kirdi. Sinonga kirdi. Amin. Allohu akbar. Ha. Hamshid. Qaydasiz? Chig'or o'yinida xayrli jiyanlaridan 200 ming kelib tushdi. Ha, bu yoqqa o'tirmasinlar, bu yoqqa o'tiradigan joyi yo'q. Ha, odam yetyapti. Kim? Ibrohim Palvon Tojikiston, Sardor Palvon O'zbekiston. Tak, bir to'pli adyal, usti 50 ming so'm. Shohjahon ismi Abdulloh. Solimni azizlar e'lon qilib qo'yganimizdan keyin qo'lini ko'tarib men yiqildimda chiqib ketdi. Kel, Davronjon keling. O'zingni bosma. Bo'ldi, polvon jim bo'ldi. Bo'ldi. Ey! Bo'ldi. Xalq norozi bo'lmasin. Qo'rsanglar. Qo'rsanglar, ey! Ey, qo'rsanglar. Qo'rsanglar. Rahmat. Rahmat sizga boring. Boring. Boring, yo. Boring, polvonni tan berishi oson emas. Ey! Polvonni tan berishi oson emas. Ha, bu maydon. Buni 50%ga 50% yiqildi desa 50% yiqitdi deyapti. Gap shu. Ikkalasiga mana sonimni berdik. Ikkalasini qayta sol. Qanday? Azizlar, men qo'rsatdi. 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 Shu Absalom bilan Davronni o'rtasiga bir tilla uzuk, bir serka, 200 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. Bir ikkoga ham solimni berdi. Endi Said Mirzo bor ko'ndir endi. Ha. Va shunday bo'ladi. Afsona polvon keling. İskandar Mahkamjon. Oldinda bitta bo'lmaydi. Pragib bekor degan gap bo'lyapti. Pragib bekor. Mana avvalgi kurashim pragib bo'ldi, bekor qildilaring deyapti. Shu bola ham deydi pragib qilib otib bir yelkasi yerga tushdi. Buni qaytasan yo bo'lmasa bekor qil deyapti. Bu kurash bekor qayta oladi. Bosh bo'ladi. Men xafachilik bo'lmasin deb men qo'yga egasidan ruxsat olib solimni berdim. Yerda o'tmaydi. Agar Abror polvon, Sirdaryo, Valijon polvon. O'roqli bir palas 50 somon. Nechimizni bo'lyapti? Yarash Kalashalik karo. Sardor qayirma, nima? Bir to'pli madiyar 50 somon. Qayta joylashtirsin. İskandar polvon Jasmazor, chavandoz emasmi bu bola? Chavandoz bu bola, bilaman ha. Amirbek Chorvoq, Amirbekni shu bilan 3-mi, 4-kurashimi? Elor ajramaysan. Tushunarlimi? 3-chi, 4-kurashi. Bir serka 200 ming. Allohu akbar. Mana bu tomonga endi qarab turinglar shu bolalarga. Nuriddin polvon Chorvoq. Baxtiyor Oybari. Bir to'plini adyal 50 somon. Oldiring. Aynali bir. Qani kema yo'q. Ha, nima ekan? Qayerda ekan? Hola. Solim beringlar, nima usul o'ynab ketyapti? Zoom chiqarib. Ha? Usul etilga bir solim bergin, Abdumta. Ketma, shu yerda o'tiring yerda. Abdumta, usul etilga bitta solim beradi. Yaxshi usul etildi soz. Ya. Polvon. Zulakbar, zulakbar. Shahriyor unday turgan boshqa. Ha. Kil o'ynash qo'limda. Allah. Zulakbar ukamiz mana shu polvon chempion edi, o'z davrida yaxshi kurashgan. O'tib ketinglar, ko'ring. Meni shogirdimga bitta shogirdingiz ismi nima? Zulakbar. Daniel akam bitta katta kurash qilaman deb bir ancha pulni qo'limga tutqazdi, mana sanab ko'ringlar. Kelinglar ey, bitta duo qilaylik. Parvardigor farzand talab ekan, shu yigitga farzand bersin. Xudo qo'chqorday o'g'il bersin, elimizga katta to'y qilib bersin. Amin. Allohu akbar. Rahmat. 300 somon beribdi. 300 somon. А, давай, Павло. Endi mayda polvonlarni qo'yinglar. Mayda polvonlarni qo'yinglar. Ey! Tinchlaning azizlar. Bo'ldi, tinchlaning azizlar. Davron polvonga Farg'onalik Davron polvonga yiqilgan yo'q. Ikkalasiga chatoq bo'ldi, ikkalasini ham sonimini berdik. Biri Pragib deydi, biri u deydi, biri uzoq yo'ldan kelgan 600 kilometrdan. Davron polvonga bir sherka 200 ming so'm pul Davronga tarafkor bo'lsa chiqsin. Bayoqdan Dilshod polvon. Bobojon Zafarobod. Ikkalasiga bir palas 50 so'm. Eski chempion Shodmon chempionimizdan Bo'ragandan 200 so'm ketdi. Qani Shodmon? Ha, kelsin axir, qayerda o'zi ko'rinmaydi Shodmon? Rozi Sarobidan 50 so'm. Rahmat. Shoshmang, shoshmang. Hoji Qalandarbek Machchodan ketdi. Birodarlar nazarimda Abdumitalga 100 so'm qo'shyapti. Iloyo omadingizni bersin, sog'lom yuring. Allohu akbar. Mana qo'ying. Yetkazlar. Bitta Xudo o'g'il berib shunday katta kurash qilsin. Amin. Allohu akbar. Rahmat, omon bo'l. Beradi Xudo xolasa. Alloh el duo qilyapti, beradi Xudo xolasa. Shoshma. Shu bolachalarni olinglar bu yerdan. Tugamaymi bular? Ey, iltimos, polvonlar, ey, sudyalar, yosh bolalarni olib kelmang men oldimga. Vali rahmat, Murodbek Macho. Apa bu yosh bola bu tajribali yigitga qanday so'rasan ekan? Bu tajriba akkaga olaveradi kurashda bu. Bitta palas 50 ming so'm pul. Amin, Allohu akbar. Ha, Mirziyoyev shior bo'l endi. Otangdan duo oldingmi? Otangdan duo ol. Jumanazar Chorvoq, Sardor polvon Sirdaryo. Bir palas 50 ming so'm pul oldi. Allohu akbar. Qaranglar o'rtaga. Davronga e'lon qildik, Davron polvonga, Farg'onalik Davron polvonga. Nima dedik? Bir serka 200 ming so'm pul to'yxonadan marhamat talabgor bo'lsa chiqsin. Tijloves. Bir serka 200 ming so'm pul talabgor bo'lsa chiqsin. Bir palas davlat, bir palas 50 so'm. Bir palas 50 so'm. Yozdim. Azizlar, bitta e'lon bor. Bitta e'lon bor, agar ma'qul desalar. Proletarlik Absalom polvon bor, ha? Ha? Proletarlik Absalom polvon. Shu proletarlik Absalom polvonni Nijondagi qilgan ishini ko'rdingiz. Shu Davron ikkalasi olib bersin. Bitta solim qo'yaman, kim talabgor bo'lsa chiqsin menga. Absalom, Davron ikkoviga bitta osil, Davron ikkovi chiqar Davron bilan ola. Absalomni. Tijloves ikkalasi ham Tijloves, og'ir vaznli polvonlar. Og'ir vaznli polvonlar. Oxirda.